Andijon viloyati Xo'jaobod tumani ichki ishlar bo'limi tezkor xodimlar tomonidan rangli printer orqali nusxa ko'chirish yo'li bilan soxta pullarni tayyorlagan shaxs aniqlanib, ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 176 moddasida qalbaki pul, aksiz markasi yoki qimmatli qog'ozlar yasash, ularni o'tkazish 2 yildan 5 yilgacha ozodlikni cheklash yoxud 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan. Agar o'sha harakatlar juda ko'p miqdorda uyushgan guruh tomonidan yoki uning manfaatlarini ko'zlab sodir etilgan bo'lsa, 10 yildan 15 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi deb belgilab qo'yilgan. O'zbekiston so'mini qalbakilashtirish qonunga muvofiq ta'qib qilinadi. Bu so'zlar milli pul birligimiz bo'lgan so'mning har bir kupyurasida aks etgan bo'lishiga qaramay, ayrim nafsiga qul bo'lgan kimsalar tomonidan so'mni qalbakilashtirish holatlari hamon uchrab turganligi achinarlidir. Xo'jaobod tumani ichki ishlar bo'limi tezkor xodimlar tomonidan fuqaroning arizasi bo'yicha o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 1991 yilda tug'ilgan shaxs joriy yilning 23 yanvar kunidan 10 fevral kuniga qadar bo'lgan vaqt oralig'ida rangli printer orqali 100 ming so'm hamda 200 ming so'mlik kupyura dagi jami 19 million 100 ming so'm soxta o'zbek pullarini nusxa ko'chirish yo'li bilan tayyorlaganligi aniqlanib, ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Bu pullarni 100 ming dollardan oshib qarzga kirib ketganman, kserokopiya qilib chiqarganman. O'zim qilgan ishni tan olib, amalda o'zim qilganman, meni ko'rinib turibdi. Agan ishimdan pushaymonman. Mazkur holat yuzasidan Xo'jaobod tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 176-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.